Dardga chalinganimizda tezroq sog'ayib, oyoqqa turishni xohlaymiz. Og'riqlardan ham qancha erta xalos bo'lsak, shuncha yaxshi. Ammo buning eng to'g'ri yechimi antibiotiklar emas. Ayniqsa o'z boshimchalik bilan bunday preparatlarni qo'llab sog'aymoqchi bo'lganlar qattiq yanglishadi. Xo'sh, antibakterial preparatlarning qanday nojo'ya ta'sirlari bor? Ulardan foydalanishda nimalarga alohida e'tibor qaratishimiz lozim? Ma'lumotlarga ko'ra, antibiotiklarni noto'g'ri qo'llash oqibatida dunyoda yiliga 700 ming kishi hayotdan ko'z yumishi qayd etilgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ogohlantirishicha, agar antibakterial vositalardan foydalanish tartibga solinmasa, 2050-yilga borib yiliga 10 millionga yaqin odam vafot etishi mumkin. Shu bois bunday preparatlarni faqat shifokor ko'rsatmasiga binoan qo'llash shart. Qolaversa, kuz-qish mavsumida o'tkir respirator virusli kasalliklar ko'payishi kuzatiladi. Bunday vaziyatlarda ayrim ota-onalar o'zi, yaqinlari, ayniqsa farzandlari betob bo'lib qolsa, isitmasi chiqsa, darrov antibiotiklar bilan davolashga urinadi. Birinchidan, bunday dorilar virus emas, bakteriyalarga qarshi qo'llanishni unutmaslik lozim. Shu bilan birga bu juda og'ir asoratlarga olib kelishi ham mumkin. Masalan, ichak disbakteriozini keltirib chiqaradi. Ba'zilari esa jigarga jiddiy ziyon yetkazadi. Bundan tashqari, ushbu vositalarni noo'rin qo'llash oqibatida anafilaktik shok, ya'ni inson hayotiga xavf soluvchi allergik reaksiya yuzaga kelish xavfi bor. Shu sababli ota-onalarga shifokor tavsiyasisiz farzandlariga antibiotik bermaslik tavsiya qilinadi. Shuningdek, dorixonaga kirib, biror bir preparatni xarid qilayotganingizda, farmatsevt tomonidan uning muqobili sifatida boshqa dori tavsiya qilinsa, albatta shifokor bilan maslahatlashishingiz zarur yoki belgilangan dozaga qat'iy amal qilish uchun mutaxassisdan tarkibi va faol moddasi bo'yicha ma'lumotlarni aniqlashtirishingiz talab etiladi. Agar xastaligingiz antibiotiklarni talab etsa, davolash samarali bo'lishi uchun avvalo bunday dorilarga sezuvchanlikni aniqlash maqsadida bakterial sinama topshirish kerak. Ushbu tahlil natijalari shifokorga zarur preparatni tanlashga yordam beradi. Belgilangan dozaning to'g'ri qabul qilinishiga ham har doim e'tiborli bo'lish shart, chunki uning me'yoridan ko'pi salomatlikka ziyon yetkazsa, kam dozasi patogen bakteriyalarga ta'sir qilmasligi mumkin. Onalar odatda kelishadi, shifokorga murojaat qilib, bizga penisilin ta'sir qilgan yoki sefalosporinlardan sefazalin degan birinchi avlon ta'sir qilmaydi, biz seftroksonni yaxshi bo'lamiz deyishadi. Bu nimadan kelib chiqadi? Bizda odatda bu immun sistema emas, patogenni moslashishi hisoblanadi. Ya'ni bizning organizmimizdagi kasallik qo'zg'atadigan patogenlar o'sha antibiotikka nisbatan chidamlilik hosil qiladi. Doimiy tushib tursa, ayniqsa bu antibiotiklarni palapartish, qisqa kursda beradiganlar bor-ku, 3 kun, 2 kun, 1 kun olib qo'ying deydiganlar bor-ku, aynan o'sha qisqa kursda oladigan bemorlarda shu holat ko'p kuzatiladi. Aslida qanaqa bo'lishi kerak? Antibiotik bilan davolash bu o'yinchoq emas va shifokor nazoratida to'liq oxirigacha borish kerak. Patogen agar o'lmaydigan bo'lsa, oldin tushgan o'sha davolagan siz masalan sefazalin birinchi avlod sefalosporini bilan davoladi bemorni 2 kun davoladingiz. Bemor sal yaxshilangan deb bo'l, lekin patogen to'liq o'lgani yo'q hali. Chunki aytilgan qo'llanmasida adabiyotlarda ham kamida 5 kun olish kerak deb yozilgan. 5-7 kun olish kerak bo'ladi. Qisqa kurs olsa nima bo'ladi? Bemor sal yaxshilangan deb bo'ladi, antibiotik bekor qilinadi. Lekin patogen o'lmay qoladi, lekin patogen oldin tushgan antibiotikni taniydi va unga nisbatan chidamlilik hosil qiladi. Keyingi safar tushganda u ta'sir qilmasligining sababi aynan o'sha antibiotikka nisbatan chidamlilik hosil qilgani hisobiga. Aslida antibiotik tanlash bu ma'lum bir etaplardan o'tish kerak. Bemorni surtma olish kerak. Masalan, tomog'idan tomoq og'riyotgan bemorni antibiotik bermoqchisiz, bolada tomog'idan surtma olinadi va u surtma ekmaga beriladi. Bakpassiv degan bakterial ekma olib tekshirish usuli bor. Bakteriya aniqlanadi va o'sha bakteriyaga 20-30 xil antibiotiklar bo'ladi laboratoriya sharoitida. Endi bular laboratoriya qilib beradi. Har birini tomizib chiqiladi antibiotiklar. Qaysi antibiotikka sezgirlik yuqori bo'lsa, o'sha patogenni o'sha antibiotik bilan davolash kerak. Bu vaqt talab etadi. Lekin shifokorlar oldiga kelgan shifo izlab kelgan bemorni bu vaqt talab etgani uchun tezroq antibiotik boshlashni ma'qul ko'rishadi va taxminan kuchliroq antibiotikdan boshlashadi. Chunki kuchsizini berib qo'ysa, agar yordam bermasa ham bemor ahvoli yomon tarafga ketib boradi. Standart bo'yicha nima qilish kerak? Oldin keldi bemor va surtma olindi, 2-3 kun ekmaga beriladi, ekma o'stiriladi va antibiotikka sezgirligi aniqlanadi.
xulosa keldi, analiz javoblari keldi. Shifokor analiz javoblariga qaraydi. E sizda penitsilin bilan davolasa ham bo'lar ekan. Penitsilin sizni organizmingizdagi surtma olgan bakteriyamiz bor-ku, o'sha penitsilin bilan o'ldirsa bo'lar ekan uni degan xulosa olgandan keyin penitsilin bersa kuchsiz antibiotik-ku, endi oldindan bor bo'lgan kuchsizroq va yumshoqroq deymiz antibiotik hisoblanadi penitsilin. O'sha bilan davolasak zarari ham kamroq bo'ladi unga nisbatan. Aslida shunaqa davolanish kerak, lekin shifokorlarni ham o'z navbatida tushunish kerak. Ta'sir qilmaydigan bo'lsa, bemor ahvol og'irlashib ketishi isitma bilan keladi. Uni ahvolini birinchi o'rinda sog'lig'ini ekmani kutib turmasdan boshlash kerak bo'ladi. Imkoniyat bo'lsa, shifokorga borganda bemorlar ekma oldirib, qaysi antibiotikka sezgirligini birinchi bilib, o'sha antibiotikni foydalanish kerak. Chunki hech kim istamaydi eng oxirgi avlod antibiotiki, kuchli antibiotik degani bu zarari ham ko'p bo'ladi deganda.